Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men bugün sizlarga o'simliklarning oziqlanishi va o'g'itlar fanidan tuproq mikroelementlari borli misli o'g'itlar haqida qisqacha tushuncha bermoqchiman. O'zingizga ma'lum, qishloq xo'jaligi ekinlaridan irij yetishtirgan hosilni olish uchun o'simliklarda har xil kasalliklar zararkunandalar bo'lmasligi uchun bor mikro o'g'itlarning har xil normalari obязательно kerak bo'ladi. Borli mikro o'g'itlar har xil tuproqlardagi turli o'simliklar uchun juda zarur o'g'itlardan biri hisoblanib, bunda bor birikmalari juda kam miqdorda 1 gektar yerde 1-1,5 kilogram salınıp köpünce juda yaxşı neticelerle erişiladi. Bor kislotasından borlu mikroot sıfatına faydalanılsa boladı. Bor kislotası bazı ısık bulak sularda, neft skvajinası suda ve barça taş kömür külleri tərkibde kiradigan natriy bozuzda. Sonun da borunun başka da tabi ki birikmelerde köplep üşüraydı. Bor magniyli o'g'it, bor kislotasi karxonalari chiqindilari eng ko'p tarqalgan. Bu o'g'itning afzalligi shundaki, tuproqqa birdaniga 2 xil kimyoviy element o'simlik uchun zarur bo'lgan bor va magniy solinadi. Bundan tashqari, bor yoq osh kulida, torfda, gungda ancha ko'p bo'ladi. Williams nomidagi yem xashak instituti xodimlari azot fosfor kaliyli o'g'itlar solingan qumoq hokiyatli tuproqlarda tajriba o'tkazganda bor birikmalarda ishlatilmaganda 1 gektardan 0,5 sentner beda urug' olingan, ya'ni 5 sentner. Gektariga 1,5 kilogram bor birikmasi solingan daladan esa 3 barobar ko'p, 1,7 sentner hosil olingan. Xuddi shunday sharoitda 2 marta ziyodroq bor solinganda gektaridan 0,18 o'rniga 4,7 sentner, ya'ni 6 marta ko'proq beda urug' olingan. Katalimov tajribalarining birida borli o'g'itlarni ishlatma gektaridan 5,14 sentner, bor o'g'itni ishlatib esa 11,6 sentnerga karam urug'i hosil olingan. Ahakli va oqaqlangan tuproqlarda borli o'g'itlar juda yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Masalan, zig'ira ekilgan tuproq oqaqlanganda ko'pincha u bakterioz kasalligi bilan zararlanadi. Oqaq tarkibida kalsiy bo'lib, u bakteriyalarning rivojlanishini kuchaytiradi. Baltik bo'yi respublikalar tuproqlarida o'simlik tomonidan yaxshi o'zlashtiradigan borli birikmalar miqdori juda kam bo'ladi. O'rta Osiyo tuproqlarida esa bunday birikmalar nisbati solishtirmali turda ko'p bo'lsa-da, sug'oriladigan sharoitda yuqori hosil olish uchun hali yetarli emas. Borli superfosfat tarkibida 0,2%li bor bo'lib, asosan qandlarga, azuq kabob, ildiz mevalar, boshaqli dania ekinlari, grechka kabi ekinlarda tuproqda ishlash paytida gektariga 2-3 sentner, 2-3 oldidan qatar aralariga 1-1,5 sentner miqdorda berilsa hosil yuqori bo'ladi. Yagodinning o'tkazilgan tajribasi bo'yicha mikroo'g'itlardan barat kislota, bor magniyli o'g'it, borli superfosfatlarni suvda eriy degan borli miqdori o'sha jadvalda aniq ko'rsatilgan. Ya'ni barat kislotaning 17,3%, bor magniyli o'g'itning 2,7%, borli superfosfatning esa 0,7% suvda eriydi. Barat kislota tarkibida 17,3% bor mavjud va undan asosan o'simliklarni ildizdan tashqari oziqlantirishda foydalaniladi. 0,5-0,6 kilogram hisobidan suspenziya sifatida foydalaniladi. 1 sentner urug'ini 100 kilogram barat bilan aralashtirib ekish juda yaxshi natija beradi. Borli o'g'itlarni qo'llash natijasida zig'ir talava paxtadan gektariga 200 sentner qo'shimcha hosil olish mumkin. Qant lavlagi hosildorligi 45 sentnerga oshib,
tərkibindəki xant maddəsi 0,3-1% köpəyədi. Mis mikroelementi, oksidlovşi permitlər qruqva kirib, ösümlük hayatıda əsasən mikroelementi səpunadı. Askorbin oksidaza fermenti tərkibində 0,15-0,25% mis buladı. Şu mikroelementlər yetişməkəndə polifenoksidaza umumən fəaliyyətsiz olub qaladı. Yəni, malum cayga o yerinin nəmi, azıqa maddələr, həmə nərsə yetişədikən olsa da, o şey cayda ösümlük yaxşı kokarıb çıxmaydı, kokarıb çıxsa da ravozlanmaydı. Axtanlıq yerlər payda olub qaladı. Ösümlük xüceyrəsindəki oksidləniş, tikləniş şərayətləri də mıs birikmələrinin iştirak yetişdiyin səbəbi həm anəçşunda. Nəfəs alışının küşəyişi, öz nəbətədə, ösümlükdə ülevot almaşını və aksının sintez boğuluşunu tezləşdirədi. Bunların həmməsi ösümlükünün umumi halatını yaxşılaydı. Şümlədən onu zamburuq kəsəliklərdə şidanlığını aşırədi. Özbekistan Respublikasında son vaxtları östürülürken közgü buğday uruqlarının dalalarında ayrım-ayrım cəhərlərdə gerekli faktorlardan, mikroğutlardan başqasının həmməsini bergən deyəm, yaxşı hasıl alınmaqanı, atızdın tekis bulmaqanlığı və ösümlük ösməgən ax tanlıq yerlərdən volqallığın səbəbindən mənə mikro elementlərdə bergən də oşa dalada nəllərdən, ösümlüklərdən tüp qalınlığının həmməsinin də yaxşı bolğan nəticələr alınmaq. Hürmətli tələbələr, bugün bu ütlətləgən mavzu boyunca qısqaşa mazmunu mənə mənsillərini tanışdırıb oldum. Etibarınız üçün rəhmət.